Avvalambor, assalomu alaykum. Man 24-chi sonli maktabning 6-chi sinf o'quvchisiman. Bizning maktabimizda shanba kuni musiqa to'garagi o'tkaziladi. Muammo shundaki, bizda musiqa asboblari yetmaydi, yo'q. Shu muammoni hal qilib bersangiz. Rahmat. Musiqa o'qituvchimiz bormilar? Ha, borlar. Qanaqa anjomlar zarur bo'lar ekan? Buni qani madaniyat bilan. 5 ta tashabbusni bitta yo'nalishi, bilasiz, musiqa, to'g'rimi? Birinchi tashabbus xuddi shunday. O'shaning uchun hozir o'rganasizlar. Qaysi musiqa asboblariga bizda bugungi kunda bu yerda talab borligini o'rganasiz. Menga bugun kechgacha axborot kiritasiz. Uni qayerdan olishdi va boshqa manbalar bo'yicha mablag' ajratishdi. Men hal qilib beraman. Tez kunlarda olib kelib, sizga o'sha 5 ta tashabbusni biri shu musiqa yo'nalishi bo'yicha biz anjomlarni ta'minlab beramiz. Rahmat. Dolzarb.